payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam eng go'zal inson edilar fotima onamiz aytadilar otamning yuzlarida ko'rinmas parda bor agar u parda ketib qolsa insonlar nurlanadi dedilar biz eng go'zal deganda yusuf alayhissalomni ko'z o'lnimizga keltiramiz ayollar yusuf alayhissalomni ko'rganda nima qildi barmoqlarini kesib tashladi barmog'ini kesganini bilmay qoldi shu qadar go'zalligidan bu inson emas bu farishta deb o'ylashdi aslida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning haqiqiy suratlarini oldida yusuf alayhissalom suratlari hech narsa emas siz go'zal insonni ko'rmoqchimisiz siz go'zal tabiatni ko'rmoqchimisiz so'rang xudodan tushingizna ko'rsatsin oxiratda inshaalloh umidimiz bor u zot biz gunohkormiz bugun biz sunnatlarga xilof ish qilyapmiz biz aytyapmiz aytganimiz amalimizga to'g'ri kelmayapti dunyoga berilib ketdik lekin umidimiz bor u zot albatta bizni shafoat qiladilar qiyomatda hijolatda turib robbimni oldida nimadir ekanman bergan ne'matlarga shukur qilmagan ekanman degan vaqtda sekin kelib ummatim ke deydigan zot albatta bizni shafoat qiladilar